Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugun Yangiobod bozoriga kelganmiz. Bu yoqda narxlar bilan tanishtiramiz sizlarni. Siz? Har xil, o'ziga qarab 100 000, 50 000. Mana bu nima порода? Takla. Qancha bular? 100 000dan so'rayapti. Mana bu takla. Mana bular emas. 100 mingdan, ha? 100dan so'rayapti. Bularchi? 50dan. 50 dan, ha? 20dan. 50. Bormi yana? Qanchadan? Почем, aka? По 50. Какая порода? Акинский, все. Акимский. Они чистопородные? Да, это спокойно. Почем они? По 50 тысяч. По 50 тысяч, да? О. Есть у вас еще дома? Обязательно. Номер скажете? Номер? Aka, вы вот этот платформа попробуйте тоже. Телеграм открылся, и Телеграм или сайт есть, там только животные продают. Всё хорошо. Там попробуйте тоже продать. Это новая платформа в Узбекистане. Удачи вам. Ha. Nechi puldan, aka, bular? 50 minglik gapdan. Qimmatlarimi? 1 million sariq. O, ana. Bular nechi puldan, akam? Sariqlar. Nima порода edi bu? Желтый просто, novot. Novotlar. Qora qopqon 500 ming. Qora qopqon 500 ming. Bunisichi? 200 ming. 200 ming so'm, ha? Uyga nechi pul so'rayapsiz bunga? 500 ming so'rayapman. Nima порода edi bu, aka? Malla. Mana bular qorachinnimi? Ha, qorachin. Ular nechi puldan? Qaysilar? Qorachinlar. 200 mingdan. Bularchi? Bu ham 200 ming. Oqchi? 50 ming. U uni yonida turganchi? 50 ming yo'q. 50 ming, ha? Bormi yana? Nima? Uyda yana bundan. Bor. Nomeringni aytasanmi? Et nomering. 94 Aha. 411 Aha. 0950. Ha, yaxshi. Yaxshi baquvvat ekan, a? Rahmat. Nechi puldan deyapsiz bularni, dada? Ha, ularnikimi? Narxini bilmaysizmi, dada? Siznikini olsam bo'ladimi? Oqli hammasi 50 danmi? 50 danmi hammasi? Nima? Donasi. Yo, oqlari qanchadan? Oqlari 50dan berib yuboraman. Boqadigan bo'lsangiz. Qoralari-chi, dodam? U ham Qoralari 70-80dan. 70 80 dan. Nechi puldan, aka? 100. 100. 100dan 50. 50, 100, ha? Bu novotlar ham sizdanmi yo Yo'q, bu yoqdan. Bu yoqdan? Ha. Tojilar ashi udaradi. Voy. 100 100, ha, bo'ldi, aka. Tojikda bular. Ha. Rahmat. Doda, bular nechi puldan? 100 dan, ha? Novotda 100 dan. Oqchi? 200, ha? O'zi chiroyli ekan.